O'g'lingiz boy bo'lishini istasangiz, uni erkalatishni to'xtating. Ko'pchilik onalar sevgini o'g'liga hamma sharoitlarni qilib berish deb o'ylashadi. Aslida haddan tashqari erkalatilgan farzand mas'uliyatsiz bo'lib o'sadi. Nima uchun? Chunki boylik intizomni, bardoshni, mehnatni hamda qaror qabul qilish kerak ekanligini bildiradi. Agarda siz farzandingizni erkalatib tarbiya qilsangiz, psixologik jihatdan katta mas'uliyatlarni ola bilmaydigan xudbin farzandni tarbiyalayotgan bo'lasiz. Agarda siz farzandingiz boy bo'lishini istayotgan bo'lsangiz, birinchi navbatda pulni qadrlashni, javobgarlik hissi va mas'uliyatni zimmasiga olish kabi ko'nikmalarni farzandingizga o'rgating. Farzandingizni yaxshi ko'rish degani unga hamma sharoitlarni qilib berish kerak degani emas. Agarda siz hamma sharoitlarni farzandga qilib bersangiz, bolangiz 30 yoshga kirsa ham, 40 yoshga kirsa ham sizni etagingizni ushlaydi va sizsiz qaror qabul qila olmaydi. Shunday ekan, aynan mana shunday onalarga ushbu videoni yuborib qo'ying. Sahifamga obuna bo'lib qo'ying.